Bolajonimni kiyimlarini taxlab chiqyapman. Hozir hammasini kirga solishim kerak. Как всегда, menga Maftunani порошок lari yordam beradi, bilasizlar. Не только uydagilarga, uyga, balki bolajonimni kiyimlariga ham faqat Maftunani порошок larini ishlataman. Maftunadan olaman детский порошок larda и faqat shularni ishlataman. Chunki sifatini ham saqlab qoladi, original и hidi ham shunaqa zo'r, shirin kelib turadi. Hammasini yuvishga solishim kerak. Bolajonim uchun Maftunada mana shu порошок ni olaman. Har doim maxsus bolalar порошок i va o'tgan kun sizlarga ko'rsatuvdim. Yumishdan mana shunaqa kapsulalar. Вообще kiyimini hidini zo'r, yumshoq qilib qo'yadi. Shu kapsulalardan foydalanaman. Endi olib kelgan narsalarimni joylayapman. Qolgan korobkalarni yana joylashim kerak. Kichkintoyim narsalarni alohida, kattalarga ishlatiladigan narsalarni alohida qilib